Qoraqalpog'iston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari Mahmud Seydullayev boshchiligidagi Favqulodda vaziyatlar xizmati xodimlari, gaz va elektr xizmati idoralari, fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari va boshqa daxldor tashkilotlar xodimlaridan tuzilgan ishchi guruh 50qal'a tumanidagi bir qator ijtimoiy soha obyektlari va Bo'ston shahrida joylashgan ko'p qavatli uylarning qishga tayyorgarlik holati bilan tanishdilar. Monitoring va profilaktika tadbirlari davlat tasarrufidagi obyektlar, ta'lim muassasalari, tadbirkorlik subyektlariga tegishli binolar, tumanda tunda odamlar qoladigan turar joylarda ham o'tkazildi. Ishchi guruh o'rta maxsus va umumta'lim maktablarida bo'lib, kuz-qish mavsumida binolarni isitish maqsadida non-standart qo'lbola usulda yasalgan elektr isitish qurilmalaridan foydalanishga yo'l qo'ymasliklari yana bir bor eslatib o'tildi va yong'in xavfsizligi qoidalari to'g'risida tushuntirishlar berildi. Shuningdek, o'rganish davomida joylarda ko'mir zaxirasining mavjudligi va ularni saqlash holati, noqonuniy qurilmalarni bartaraf etish masalasiga ham alohida to'xtaldi. Kamchiliklarni tez kunlarda bartaraf etilishi bu yilgi qish mavsumi betalafot o'tkazishda muhim omil bo'lib xizmat qilishi ta'kidlandi. Bundan tashqari, ko'p qavatli aholi yashash uylarining markaziy isitish tizimi bo'lmaganligi sababli aholi yashash xonadonlarida qo'lbola isitish moslamalaridan foydalanayotganligi aniqlandi. O'rganishlar davomida Qoraqalpog'iston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari Mahmud Seydullayev qish mavsumida sifatli kommunal xizmat ko'rsatish, hududdagi ko'p qavatli uylar infratuzilmasini yanada yaxshilash, ijtimoiy soha obyektlarida qurilgan kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ishlarida aniqlangan kamchilik va muammolarni tez fursatda bartaraf etish bo'yicha mutasaddilarga topshiriq va ko'rsatmalar berdi. Ma'lumot o'rida aytish lozimki, tashkil etilgan ishchi guruh hududlarda kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rish, mavsumni betalafot o'tkazish, mahallalarda mavjud kamchiliklarni bartaraf etish bo'yicha faoliyat olib bormoqda.